Assalomu alaykum, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Sog'liklaringiz yaxshimi? Inshaalloh hammanglarda hammasi yaxshidir. Yaxshi bo'lmasa duo qilamiz. Eng chiroyli duo, eng yaxshi duo musulmonni bir-biriga qilgan duosidir va qabul bo'lar ekan. O'shaning uchun hammamiz bir-birimizni duo qilaylikki, hammamizning mushkullarimiz oson bo'lsin, jumladan meni ham. Va bizga qiyin Allohga oson. Sizlarning duolaringiz bilan hammamizning mushkullarimiz yengil bo'lib ketar. Bugun hali tong endi otyapti, hozir soat 7:30. Doktorga randevum bor, ko'z doktoriga borishim kerak va hozir choy poylarimni ichib chiqib ketaman. Planlarim qanaqa bugunga? Xudo xolasa u yoqqa borib kelgandan keyin qaytishda studiyaga o'taman va o'sha narsa pishirishni boshlaymiz xudo xolasa. Telegramga 2 kundan bir, pastki 3 kundan bir javob bera olmayman, xafa bo'lmaysizlar. Kirib obyazatsiyani javob beraman. Va har doimgidek Instagramda Facebook va YouTube'da stories qo'yishga aktiv bo'lishga harakat qilaman. Mani Instagramda O'zbek kelin deb qidirib topishingiz mumkin. Telegramdan kanallarim bor, Telegramda ham ularni ham videoni tagiga yozib qoldiraman. Bundan tashqari dillerlarimda ham kanallari bor va ularni ham spiskasini videoni tagiga yozib qoldiraman. Randevum soat 9 deb o'ylagandim. Ke hozir bir qarich nechida ekan. O'shanga qarab voy xudo, uydan chiqaman deb otuvdim. Randevum 8:40 da ekan. Soat 7:30. Voy, yugurdim xolos. Bo'lmasam kech qolaman. Kech qolsa, 15 minut kech qolsa, doktor qabul qilmaslik haqqi bor. O'shanga hozir endi tez-tez yugurib-yugurib ketyapman. Menga kerakli avtobus 522. Mana shunaqa avtobuslarni ichida invalidlar uchun kreslani, ventilyatsiyani va USB kablosi, ya'ni telefon zaryadkasi bormi yo'qmi o'shalarni ko'rsatadigan mana shunaqa sayt bor. Bemalol kirib, o'shanga qarab avtobusga chiqsanglar ham bo'ladi. Soat 8:32 va kech qolmasdan yetib keldim. O'sha ko'rsatilgan saytda ko'rsatilgan soatda avtobus keldi. Juda ham xursand bo'ldim. Balki kech qolarman deb o'ylayotdim. Yo'q, kech qolmadim. Mana bannisi. Hozir kirib ko'zimni ko'rsataman va ochiq yozib bersa yaxshi bo'lardi. Mana bu xonada ko'zimizni o'lchashdi, to'g'riroq meni ko'zimni o'lchashdi va bunaqa qog'oz berdi. Endi bu bilan doktorga ketyapman. Xudoga shukr, ko'zlarimda katta problema yo'q ekan, lekin telefon ko'p ishlatgani uchun og'riyotgan bo'lishi mumkin va telefonda o'tirganingda kapla yozib beraman, o'shalarni tomizgin dedi. Atak bitta ochki ham yozib berdi. Uni taqib yurishim mumkin dedi. Soat 10:30 bo'ldi va men sharmanda bo'ldim. Voy, nimalar qildim ko'rsanglar, kimlar bilan urushib chiqmadim. 10:35. Xullas, mana o'tirib ola qoling. Istanbulda Anne karta degan narsa bor. Mana bunaqa kartochka. Buni bitta oldingisini yo'qotib qo'yuvdim va mana buni olib tashlab gapira qoling. Bittasini yo'qotib qo'yuvdim. Undan keyin bunisini oluvdim. Ertalab keldim, buni bosdim. Keyin yarim soat banisada bo'ldim. Buni bosgandan keyin bir yarim soat 40 minut banisada bo'ldim. Undan keyin chiqdim. Chiqqanimdan keyin o'zi kecha ham boshimga nima kelmadi, tavba qildim. Xullas, banisadan chiqqanimdan keyin buni bosdim. Bossam ishlamaydi de, yana chi qanaqa anu sharmanda de, anaqaga bosganingizda viu chalvoradi de, unda buni bosadigan joyda qip qizil bo'lib qaytib tushdim. Keyin ikkinchisida shofyor bilan urishdim. Men dedim, buni hozir HES kodi bor, HES kodi bilan buni nima deydi, birlashtirmasanglar avtobusga chiqa olmaysizlar, ishlamaydi. Hozir deydi ki sirena chaladi, viu bo'lib sharmanda bo'lasizlar. Undan keyin xuddi shunaqa bo'ldim. Birinchisidan tushdim indam, ikkinchisidan shofyor bilan urishdim, u meni olmadi, tushasan pastga dedim, tushdim. Keyin hokimiyatga telefon qildim, maxsus bu anaqa uchun nima deydi,
kartochkalar uchun bo'limiga bog'landim va 3 marta telefon qildim o'zi ham. Bittasida boshqatdan HES kodini bog'lab berishdi. Ikkinchisida kartochka endida onaylanmamış. Ya'ni onaylanmamış nima deyiladi? Mayli, tarjimasini yozib qo'yman xullas. U bo'ldi, bu bo'ldi. Yana ishlamadi. Ulardan keyin onaylatganimdan keyin yana avtobusga chiqdim. Yana o'sha sirena shalot charmanda bo'lib qaytib tushdim. Undan keyin hozir yana 3-chi marta telefon qildim. Telefon qilsam, birinchi bittasiga bog'landim. Undan keyin sal ustarog'i bor ekan shekilli. Unga bog'lashdi. Bog'lashgandan keyin u aytdiki, "Sani dedi, undan oldin bitta ishlatgan kartochka ham bor ekan, baraka topkir dedi. O'sha sani yoningdami hozir?" dedi. Men aytdim, "Yo'q" dedim. Qo'limda o'sha eski kartochka turibdi bo'lmasam. "Yo'q" dedim. "Men o'zi bitta kartochka ishlatyapman" desam. "Yo'q" dedi. "Bu kartochka sani qo'lingda kartochka HES kodi yo'q va sen buni" dedi, "oldin sistemadan o'chirtirgan ekansan" dedi. "Ha, o'chirtirgan edim yo'qolgandan keyin va men bu yangisini olgan ekansan" dedi. Xullas, men bu yangisini sumkamda ikkita kartochka bor ekan, xabarim yo'q. Ertalab boshqasini ishlatib, kechqurun boshqasini ishlatib avtobusga chiqayotgan ekanman. Kechqurun men banksidan chiqqandan keyin keyin sumkani yaxshilab qaragan. Hozir uspokoysa dedi, sakinlashin dedi. Уже baqirib ketyapman-da, keta olmayapman boydan beri. Mening busam o'tmayapti, men bittan bir tutgani tey ekan. Keyin sumkani qara, sakinlashin va bir chantamizga bakın, ne olursunuz, rica ederim dedi. Sumkamga qarasam, ikkita kartochka chiqmaydi mu sumkamdan, hozir yana bittasini ko'rsataman. Shavali, mana, xullas, eskisini endi tashlab yuborgin dedi. Yangisi bilan ishlatishim mumkin, avtobuslarga chiqa olasan dedi. Xullas, mana shunaqa gaplar, ajoyib narsalar bo'ldi. Uyga kirib chiqdim, mikser olib oldim. O'zim mana idishli mikserim bilan germanskiy mikser solishtirmoqchiman, chunki germanskiy mikser yaxshiroq ishlardi. Uyimda mikser уже chota yoqmay qolyapti. Men xohlagan mikserlar hozir 1.5 ming dollar ola olmayman. Hozir studiyaga ketyapman xullas. Doktor ochki yozgan edim. Ochki olgani keldim. Yo'q, kelsa berishadi. Yangi chiqqan chikilarni qaranglar, mana bunaqa magnitli ekan. Mana bunisi 2 tali. Yo'q, bunisi 3 tali ekan. No. Uchinchisi. Bunisi o'sha doktor yozgan oyna bo'lar ekan. Bunisi qorda. Bunisi quyoshda. Hammasi ikkitali. Ko'zoynakni tanladim va zakaz qildim, kechqurun tayyor bo'larkan. Studiyamga keldim. Xudoga shukr, Xosir opam ham chaqiraman deb choy ichamiz. Bo'lmasam ertalabdan bir ish narsa yemagan edim. Xayrli kech hammaga. Soat 8:30 bo'ldi va bugun birinchi videoyimizdan oldik. Xosir opam bilan ikkita video oldik. Bittasi vitaminlar haqida, bittasi biskvit. Oddiy biskvit pishirib ko'rdik, chunki duxovkamiz hali yangi va umuman ishlatib ko'rmadik. To'g'ri somsa pishirdik, pishirib ko'rmadik. Va biskvitni qanaqa gradusda, qanaqa pishirishimiz kerak, o'shani o'rganish uchun pishirib ko'rdik va biskvitimiz yomon chiqmadi. O'zi mana dasturxonda turibdi, hozir ko'rsataman qanaqa chiqqanini. Natijasi zo'r, xudo xolisi. Endi sekin-sekin narsa pishirishga ham o'tursak bo'ladi. Hozir Sayrupam bilan Adnanbek kelishlarini kutyapmiz va juda ham ajoyib video olmoqchimiz. Xudo xolasa hammangizga yoqadi degan umiddaman. Va Adnanbek bilan yana alohida video olmoqchiman. Kanalimizda kutarsizlar. Hammangizga kattakon rahmat. Shu bilan bugungi kun videoyim shu yerda bitadi va ertangi kunni уже ertaga xudo xolisa olish boshlayman. Ertaga zakazlarim bor, ularni yig'ishtirishim kerak. Baklava olgani boraman va baklava zakazingiz bo'lsa aytilayotgancha Qirg'iziston, Jalolobod va O'sh shaharlariga jo'nata olamiz bu baklavalarni. Va bitta dilerim jo'natib beradi to'g'rirog'i, chunki ularning qaynilari qatnashar ekan ishlari bilan o'tdan O'shdan va Jalolaboddan o'tar ekanlar, o'sha yo'l-yo'lakay tashlab ketishi mumkin deb aytibdilar.
shunaqa gaplar ja bu safar bo'lmasa ham keyingi safar jo'natib bera olaman. Esingizda bo'lsa, ya'ni o'shatga ham baklava jo'natib bera olaman yoki kanalimdan u narsa olmoqchi bo'lsangiz, zakaz qilishingiz mumkin, o'sha dilerim jo'natib beradilar. Shunaqa gaplar. Ertaga meni yana büyük ishni kutatsa. Hammalarga kattakon rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Allohga omonat bo'linglar. Uyga ketyapmiz. Adnanbeyga ochki berishdi. Endi Adnanbey ochkida ko'rasizlar, mana ham bundan keyin ochkida ko'rasizlar. Va ajoyib hazil qildilar ochkini taqqandan keyin. Noqolis aytaman nima deganlarini. Hoz futbol ko'rib o'tiramiz. Uyga borib bolalarni darsini tekshirib, keyin bir pas bolalar bilan o'ynab, undan keyin Telegramdagi SMS'larga javob yozishim kerak. Juda ham ko'payib ketdi. Shu bilan xudo xolisa ertangi videolarimda ko'rishamiz. Allohga omonat bo'linglar.